biz Makkadamiz. Peshin namozini shu yerda o'qishlikni niyat qilgandik, mana shu turibmiz. Yana 15 minutdan keyin 22 minutdan keyin peshin namozi boshlanadi. Shu yerda o'qishlikka mana hozir Makka Ka'batullohda tayyorgarlik ishlamayapti. Tayyorlanadi odamlar. Ama hojilar, hojonalar bularni hammasini joylashtirib, ayollarni alohida, erkak hojilar alohida mana joy namozlarini tashyapti. Ka'batullohning ichkarisida joy yetmaganlar ko'chada, tashqarida hamma tayyorgarliklar ko'ryapti hozir. Mana shu yerda hojilar, hojonalar peshin namozini ado etadilar. Xudo xolasa inshaalloh hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Hamma qatorimizga ham sog' salomat xonadonimizga, farzandlarimiz oldiga borish nasib qilgan bo'lsin. Mana hamma namoz, peshin namozini o'qish mana shu tayyorgarlik kelyapti. Mana Sadat Bey hojoni ham o'tiribdan tayyorlik ko'rib, namoz o'qishlik niyat qilib, hamma qatori qo'llariga tasbih turyaptilar. Mana. Ey hojona. Ertaga Xudo xolasa juma kuni ham juma namozini shu yerda o'qiymiz-da. Peshin juma namozini o'qib, Xudo xolasa namozdan keyin Madinaga yo'l olamiz. Madina Munavvarada 3 kun 4 kun turib, keyin Xudo xolasa vatanga, yurtimizga sog' salomat yetib olishni bir duolar qilamiz-da, yo'lga chiqamiz. Inshaalloh hammamizga sog' salomat xonadonga yetishsin. Ko'plarni yetishsin, qatoriga bizni ham hojona, hojotalarni sog' salomat nevaralari, o'g'il qizlari, aka ukalari, ota-onalarning oldiga borishni nasib qilgan bo'lsin. Ya Alloh, sog' bo'linglar.